Mani kelin, mani kelin, mani kelin. Busi ham keladimi? Biz kimdimi? Talashudinu. O'tgan safar ham suv ichida san oluvding. Ha, ol, ol. Yettinchi palata, nima sasib yotibsizlar? Mana bitta tokchadagi narsalarni olib qo'ymaysizlarmi? Siz nima qilyapsiz? Mana bitta yotib kiyintirib qo'yibsiz o'sha bir pasda. Uyalmaysiz, man o'zim kiyintirib beraman, shu shoshmasangiz. Tavba qildim, ha. Asalim, jonim, man o'zim po'pchikalarni yuvib kiyintirib bermoqchi edim. Shoshibsiz demoqchiman, aylanib kelayman, mana kecha. Nima sizlarga? Отход ni boshlaymiz. Albatta, jongina. Bizda ketdi. Cho'g' ekan-ku. Barakasini bersin, asalim. Voy, bugun bayram qilarkanmiz. Bugun endi tug'ilgan kun bor. Pas. Tabriklayman, papasha. Rahmat. Farzandli bo'ldingiz. O'g'il, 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 o'g'il farzandli bo'ldingiz. Rahmat, rahmat. Tushunmayapti. Ya, bu nima qilganingiz bu? Kim deb o'ylayapsiz o'zingizni? Bizada mumkin emas bunaqa narsalar. Bo'ldi. Yur o'rtoq, naryoqda yaxshi shashlikxona bor. Azitimda qara. Niyozi bilan Uksuslari bilan.